Kuz-qish mavsumi oldidan aholini belgilangan talab asosida elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida viloyatimizda qator samarali ishlarga qo'l urilmoqda. Jarayonlar bilan yaqindan tanishgan muxbirimiz bu haqda batafsil to'xtalib o'tadi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 21-22 yanvar kunlari viloyatimizga qilgan tashrifi davomida va xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida berilgan topshiriqlarga muvofiq belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan Buxoro shahar aholisi, ijtimoiy soha obyektlari hamda tadbirkorlarni barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida Buxoro hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati tomonidan 63 ming kilovatt amper quvvatga ega bo'lgan yangi transformator olib kelindi. Oldingi 25 ming kilovatt amper bo'lgan kuch transformator 1937 yilda ishga tushirilgan edi. Markaziy 110 35 ga 6 podstansiyasida yangi moslamaning o'rnatish ishlari boshlanganiga hali uzoq fursat o'tgani yo'q. Jamiyat xodimlarining sa'y harakatlari bilan modernizatsiya va yangilash ishlari doirasida markaziy 110 35 ga 6 podstansiyasidagi 25 ming kilovatt amper bo'lgan kuch transformator 63 ming kilovatt amperlik transformatorga almashtirildi. Shuningdek, baquvvat texnikalar yordamida bajarilgan murakkab texnik jarayonlar muvaffaqiyatli amalga oshirilib, montaj ishlari yakuniga yetkazildi. Ayni kunlarda 63 ming kilovatt amper quvvatdagi kuch transformatori to'la ishga tushirilgan bo'lib, Buxoro shahri iste'molchilariga yanada sifatli elektr energiyasini yetkazib berish uchun xizmat qilmoqda. Yana bir ahamiyatli tomoni shundaki, shahar aholisining ko'payishi, yangidan tashkil etilishi mumkin bo'lgan tadbirkorlik subyektlari uchun ham bu jarayon qo'shimcha quvvat manbayini yaxshilashga zamin yaratdi.